Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Studiyada men Odil Ro'zaliyev. Ukraina rasmiylari bugun Rossiyaning 15 ta qanotli raketasi hamda 21 ta droni urib tushirilgani haqida ma'lum qildi. Raketa qoldiqlaridan 2 odamning jarohat olgani aytilmoqda. Rossiya mudofa vazirligi esa aksincha barcha nishonlar aniq urilganini da'vo qilarkan, Ukraina havo mudofaasi tizimiga doir muhim harbiy inshootlar nishonga olinganini bildirdi. Britaniya mudofa vazirligining Ukrainadagi urush bo'yicha razvedka hisobotlarida aytilishicha, Rossiya o'z chegarasi xavfsizligini mustahkamlash yoki Ukrainada qo'lga kiritilgan hududlardagi pozitsiyalarni kuchaytirish kabi og'ir tanlov oldida turibdi. Tomonlarni murosaga chaqirishga harakat qilayotgan Xitoy maxsus vakili Li Huining aytishicha, Ukraina ham Rossiya ham muloqot ehtimolidan butunlay voz kechgani yo'q. Yaqinda Ukraina, Polsha, Fransiya, Germaniya, Belgiya va Rossiyaga borgan xitoylik diplomat 12 kun davom etgan uchrashuv va muzokaralari bo'yicha o'tkazilgan matbuot anjumanida qatnashdi. Rossiyada 2019-yilgacha 10 yil elchilik qilgan Lining aytishicha, Xitoy Rossiya-Ukraina mojarosida betaraf siyosat yuritmoqda. Biroq G'arb mamlakatlari Pekinni Rossiyaga yon bosayotganlikda ayblarkan, uning tinchlik tashabbusiga shubha bilan qaraydi. Urushning yanada kuchayish ehtimoli yuqori. Kiyevda 3 kun bo'ldim va shu vaqt mobaynida har kuni havo hujumidan ogohlantiruvchi sirenalar yangradi, deydi Li. Tinchlik haqida bugun AQSh davlat kotibi Antony Blinken ham so'zladi. U yaqinda NATOga a'zo bo'lgan Finlyandiyaga tashrif buyurgan. Blinken Ukrainada tinchlik qaror topmaguncha Qo'shma Shtatlar Ukrainani harbiy va boshqa tarafdan qo'llab-quvvatlashda davom etishini aytdi. Davlat kotibi Rossiyaning Ukrainaga qo'shin tortganini strategik muvaffaqiyatsizlik deb atadi. Ukraina zamonaviy qurollar va mudofa vositalari bilan ta'minlanishini aytdi. Blinken bungacha Norvegiya va Shvetsiyada ham bo'ldi. Shvetsiya NATOga a'zo bo'lishga navbatdagi nomzod, biroq Turkiya va Vengriyaning e'tirozi tufayli jarayon cho'zilmoqda. Blinken Anqara va Budapeshtni Shvetsiya arizasini zudlik bilan ma'qullashga chaqirdi. Ukraina ham NATOga kirishga da'vogarlardan. Britaniya mudofa vaziri Ben Wallace'ning bugun aytishicha, NATO eshiklari Ukrainaga ochiq, biroq ayrim siyosiy voqeliklar hozirgi pallada bunga xalaqit berishi mumkin. Birinchi galdagi vazifamiz Ukrainaga Rossiyani mag'lub etishda yordam berish. Shundan so'ng uning kelajakda Rossiya hujumlariga qarshi salohiyatini kuchaytirish, dedi u. O'tgan hafta alyansga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari Osloda majlis qilib, shu mavzuni muhokama qilgan. NATO bosh kotibi Jens Stoltenbergning aytishicha, Rossiya Ukrainaning NATOga a'zo bo'lishiga to'siq qo'ya olmaydi. Kuni kecha Moldovaga borgan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy uning mamlakati NATOga a'zo bo'lishga tayyor ekanini aytdi. Biz NATOning bizni qabul qilishga tayyor bo'lishini kutyapmiz. Xavfsizlik kafolatlari o'ta muhimdir, nafaqat Ukraina uchun, balki qo'shnimiz Moldova uchun ham. Ukrainaga hujum qilgan Rossiyaning Yevropaning boshqa qismlariga ham tajovuz qilish ehtimoli bor, dedi u Moldova prezidenti Maya Sandu bilan uchrashuv chog'ida. Biroq Zelenskiyning bugun tan olishicha, Ukrainada urush barham topmaguncha uning mamlakati NATOga a'zo bo'la olmaydi. Rossiya Ukrainaga qo'shin tortish sabablaridan biri Kiyevning NATOga a'zolikka intilishi ekanini ta'kidlab keladi. Ukrainaga doir yana bir xabar. Bugun Ukraina tiklanish va infratuzilma vazirligining bildirishicha, Rossiya Ukrain g'allasining eksportga olib chiqilishiga to'siq qo'ymoqda. BMT va Turkiya vositachiligida erishilgan kelishuv muddati o'tgan oy 2 oyga cho'zilgan edi, biroq Moskva kelishuv uning g'allasi va o'g'itlari eksportiga qo'yilgan cheklovlarni bekor qilishga yordam bermasa, Ukrain kemalarini Qora dengizdan o'tkazmasligini ma'lum qildi.
Kiyevning bildirishicha Turkiya suvlarida 2,4 million tonna g'alla va oziq-ovqat ortilgan 50 ta kema tekshiruvdan o'tishga navbatda turibdi. Biroq jarayon o'ta sekin kechmoqda. Ayrim kemalar 3 oydan ortiq vaqt davomida kutib turgani aytilmoqda. Please welcome the graduating class of AQSh harbiy havo kuchlarining akademiyasi bitiruvchilari oldida so'zlagan prezident Jo Bayden Ukrainadagi urush va Xitoyning oshib borayotgan harbiy qudrati dunyo tinchligiga to'siq bo'layotganini aytdi. Siz yuzlashayotgan dunyo nafaqat tez o'zgarmoqda, balki uning o'zgarish sur'ati ham tezlashmoqda. Global muammolar ko'paymoqda. Rossiyaning Yevropadagi tajovuzi va shafqatsizligi, Xitoy bilan raqobatimiz va ko'plab boshqa muammolar, dedi Bayden. Unga ko'ra, havoda ustunlik har qachongidan muhimdir. Havoda va koinotda hukmronlik qilishda sizga tayanamiz, dedi Bayden. Amerika rahbarining ma'ruzasi ba'zilarga uning qoqilib tushgani bilan esda qolishi mumkin. Oq uy 80 yoshli prezident sahna yonida turgan qum solingan xaltaga qoqilib yiqilganini, jarohat olmaganini aytdi. Bayden 2024-yil saylovida qatnashishini bildirgan. Fevral oyida uni ko'rikdan o'tkazgan shifokorlari prezident vazifalarini bajarishga yaroqli ekanini bildirgan. Ijtimoiy so'rov natijalariga ko'ra, amerikaliklarning aksariyati 75 yoshdan ulug' bo'lgan odamlarning prezident bo'lib ishlashiga qarshi ekanini bildirgan. Baydenning shu oy 77 yoshga to'layotgan raqibi, sobiq prezident Donald Trump uning qoqilganini izohlarkan, Bayden lat yemagan deya umid bildirdi. Kosovoda davlat idoralarini himoya qilish uchun NATO 700 nafar qo'shimcha askar ajratgan. Bugun alyansning Kosovodagi tinchlikparvar missiyasiga polshalik harbiylar qo'shilgan. Askarlar Kosovo shimolidagi Zvechan shahriga safarbar etilgan. Bir necha kun oldin u yerda NATO harbiylari mahalliy serblar bilan to'qnashgan edi. Kosovo shimolida ko'pchilikni tashkil etgan serblar hududdagi shaharlarda alban millatiga mansub odamlarning hokimlikka kelayotganidan norozi. Serblar aprel oxirida o'tgan mahalliy saylovlarni boykot qilishi ketidan shimolda saylovda aholining atigi 3,5% ishtirok etib, mer lavozimiga faqat albanlar saylandi. Namoyishlar sabab ba'zilari ishga chiqqani yo'q. Liposavich meri Lulzum Xotami esa dushanbadan beri idorasini tark eta olmayapti. Kosovo bosh vaziri Albin Kurti namoyishlar ortida qo'shni Serbiya turganini aytadi. Protestat vin prej posht. Norozilik namoyishlari odatda oddiy odamlar tomonidan uyushtiriladi, ammo bu namoyishlar yuqoridan tashkil etilgan, haqiqiy emas. Ular xalq irodasini ifoda etmaydi. Ushbu namoyishlarda qatnashishga majbur etilayotgan serb fuqarolarimizga achinaman. Nazarimda ular Kosovodagi eng erkin bo'lmagan odamlardir, dedi Kurti. Bosh vazir alban hokimlarni lavozimidan olmasligini bildirdi. Payshanba kuni AQSh Senati mamlakat qarz shiftini ko'tarishga qaratilgan qonun loyihasini ma'qulladi. Ayni damda Amerika tashqi qarzi 31,4 trillion dollar atrofida bo'lib, Vakillar palatasida qonun bundan bir kun oldin tasdiqlangan. Hujjat Senatda ma'qullanishi uchun kamida 60 qonunchi unga ovoz berishi kerak edi. 63 nafari Amerikani defaultdan saqlab qolishga qaror qildi. Moliya vazirligi qarz shifti 5-iyungacha ko'tarilmasa, hukumatda pul qolmasligi haqida ogohlantirgan edi. Demokratlarning Senatdagi sardori Chuck Schumer raqib respublikachilarni mamlakatni default yoqasiga keltirganlikda aybladi. Default ulkan qilich kabi Amerikaning boshi uzra turdi. Prezident Bayden, Vakillar palatasi va Senatdagi demokratlar sa'y harakatlari bilan defaultning oldini olishga muvaffaq bo'ldik, dedi u. Shumerning respublikachilarni tanqid qilishiga qaramay, Vakillar palatasida 46 nafar demokrat qonun loyihasiga qarshi ovoz bergan. Respublikachilar esa aksincha demokratlarni ortiqcha va zaruratsiz sarfiyatlarda ayblamoqda. Ular xarajatlarni kamaytirishni talab qilgan.
Qonunchilar qarz shiftini muayyan miqdorga ko'tarishga emas, balki 2025 yil 2 yanvarigacha uzaytirishga kelishib oldi. Sallallohu alayhi va sallam. Bugun Iordaniya qirolining o'g'li valiyaxt shahzoda Husayn saudiyalik tadbirkor Xolid al-Sayfning qizi Rajva al-Sayfga uylandi. Sallallohu alayhi va sallam. Mamlakatda to'y tomosha. Saroydagi marosimda qatnashish uchun 140 ga yaqin odam taklif etilgan, jumladan xorijdagi qirolliklar vakillari. Amman ko'chalarida xursandchilik. Fuqaro kelin-kuyov kortejini olqishlash uchun ko'chaga chiqib, milliy bayroqlarni xilpiratgan. Ba'zilar tarixiy voqeani tomosha qilish uchun boshqa shaharlardan kelgani aytiladi. 28 yashar Shahzoda Husayn 2009-yilda otasi va qirol Abdulla tomonidan taxtga voriz deb e'lon qilingan edi. Kelin 29 yoshda me'morchilik bilan shug'ullanadi. Oilasining Saudlar sulolasiga yaqin ekani aytiladi. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Sizlar bilan keyingi gal ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Bugungi lavhalar bo'yicha fikr-mulohazalaringizni izohlar bo'limida qoldirishni unutmang.